Bugünkü O'zbekiston milliy universitetining partiyasi xorazm kengashi va Urganch davlat universiteti bilan birgalikda hamkorlikda 21 oktyabr o'zbek tili bayrami munosabati bilan til millat qiyofasining bir bo'lagi mavzusida darasini olib bormoqda. Hozirgi bu yil tilimizning 31 yilligi munosabati bilan turli tashkilotlarda, idoralarda bayram tadbirlari o'tkazilmoqda. Bizga ma'lumki, til bu millatning iftixori, millat ko'zgusi. Til orqali bizda madaniyatimizni, qadriyatimizni ifodalaymiz. Til bu insonning ruhiyatini ifodalab beruvchi birlik hisoblanadi. Bugungi kunda o'zbek tiliga munosabat, e'tibor, qiziqishlar kengaymoqda. Shu kungacha o'tgan yil o'zbek tilini 30 yillik munosabati bilan prezidentimizning farmoni undan hisob bo'ladi. O'zbek tilini mavqeini rivojlantirish bo'yicha keng qamrovli ishlar olib borilmoqda. Urganch davlat universiteti qoshida ham Xorazm hokimligi bilan hamkorlikda ko'rasmalarni o'rganish, bu tilga e'tibor, tarixga e'tibor ham shundan misol bo'la oladi. Tarixga e'tibor ham ko'rasmalarni o'rganish ham keng yo'lga qo'yildi. O'zbek tilshunosligi kafedrasi va Xorazm hokimligi bilan birgalikda mumtoz adibimiz, mumtoz shoirimiz Muhammad Rizo Ogohiyning ko'rasmalari ijod asarlari o'zbek tili bilan nashrlardan chiqdi. Bu bunga birlikda misol bo'la oladi. Yana bizlarni faxrga, iftixorga to'ldirgan narsa bu prezidentimizning bu yilda nutqi. Bu yil 23 sentyabrda 75-chi sammitda bo'lgan nutqi o'zbek tilida birinchi bor yangrashdi. Bu har bir o'zbek fuqarosini, har bir o'zbek shaxsini milliy g'ururga, iftixorga to'ldirdi. Biz yoshlarning hozirgi kundagi oldimizda turgan yuksak bir vazifamiz, oliy vazifamiz bu tilimizga, ya'ni tilimiz boyligini kuchaytirish, uning boyligini oshirish, mavqeini saqlash bu bizlarning yoshlarimizning oldimizda turgan eng oliy burch deb hisoblanadi.